Xitoy Kommunist partiyasi ishg'ol ostidagi Sharqi Turkistonda atalmish qo'shmoq tuqqan siyosati nomida har bir Uyg'ur oilasiga birdan Xitoy kirgizgan bo'lib, bu Xitoylar yerlik rayon xalqining or-nomus va izzatini dafsanda qilishni davomlashtirmoqda. Yaqinda o'tirg'i chiqqan bir sin ko'rinishida bir Uyg'ur qizning bir Xitoy soqchisi oldidagi ilojsizligi rayondagi echinishli vaziyatni yana bir qatim oshkorladi. Soqchining Qalbinur sana bir Xitoy topsaq bo'lamdi degan savoliga chataq yo'q deb javob berishi, orqadan soqchining cho'shqa go'sht yeyalamsan degan savoliga Qalbinurning yeyman deb javob berishi bir echinishli holatni o'tirg'i chiqardi. Bu Xitoy kommunistlarining atalmish asabiylik va bo'lgunchilik degandek ayblashlar bilan xalqqa cho'ng kichik er ayol demasdan tahdid silishi sir emas. 哎，看了病毒以后找那个汉族没事吧？没事，吃腊肉行不行？可以。是吗？哎，不错不错不错，哈哈。哎呀。 Amerikalik musulmonlar Xitoy ishg'oli ostidagi Sharq Turkistonlik musulmonlarga qarata elib berayotgan irqiy qirg'inchilik va millionlagan turk musulmonlar qamalgan jazo lagerlari haqida ma'lumot berish hamda bu haqda jamoat fikri shakllantirish maqsadida poytaxt Washingtonda bir yig'in o'tkazdi. Yig'inda so'z qilgan Uyg'ur faoliyatchi Roshan Abbas xonim Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni asos qilgan holda elib berayotgan har turli diniy va milliy zulmlarini paketlar bilan tanishtirdi. Yana bir tarafdan Avstraliyaning Vena shahrida AGT tarafidan o'rnashtirilgan yig'inga qatnashgan Sharq Turkiston madaniyat va hamkorlik tashkiloti tashqi munosabatlar bo'limining mas'uli Abduqodir Tomturk Xitoyning Sharq Turkiston siyosati va Uyg'urlarning ahvoli haqida ma'lumot berdi. Xitoy havo armiyasining 2 bombardimonchi aeroplani bilan bir razvedka aeroplani Sharqi dengizda Yaponiyaning Okinawa va Miyako orollari orasida uchib ketayotganda Yaponiya aeroplanlari tarafidan to'sib qilindi. Yaponiya tarafining bildirishicha, bir istixborot aeroplani bilan Miyako bo'g'zidan uchib o'tgan oz deganda 2 urush aeroplani Yaponiya orollari ustida uchgan. Xitoy hukumatı bo'lsa orollardagi Yaponiya kontrolligining qonunsiz ekanligini aytib, Yaponiyaning bu orollardagi egilik huquqini e'tirof qilmaydiganligini bildirgan. Rossiya prezidenti Putin bilan Isroil bosh ministri Netanyahu Moskvada ko'rishdi. Kremlin sarayining bayonotchisi Dmitry Peskov bayonot e'lon qilib, 4-aprel Netanyahuning qisqa bir xizmat ziyorati sababli Moskvaga kelganligini bildirib, 4-aprel Putin bilan Netanyahu qisqa bir uchirish epardi dedi. Tönügün Putin bilan Netanyahu telefonda ko'rishib, O'rta Sharq vaziyatini muzokara qilgan edi. Germaniya bosh ministri Merkel Angliyaning Yevropa ittifoqidan ayrilishi haqida qanday bir shaklda chiqish haqida Angliyaning bir hal qilish chorasi topa olishini umid qilaman dedi. Germaniyada 2015-yili yuz bergan musofirlar krizisi haqida bir savolga qarata Merkel ishlatgan so'zlarga diqqat qilish kerakligini ogohlantirib, bu sözning davlatni qalaymuqallashtiradiganligini, garchi ko'p odam kelgan bo'lsa-mu, har kishining bir shaxsiy sifatida muomala qilinish kerakligini aytdi.